Toshkentga qaytyapmiz. Bu yerda haqiqiy muxlisimni uchratdim. Bunaqa muxlis judayam kamdan kam bo'ladi. Bu darajada muxlisni men birinchi uchratishim. Millat turk. Ana bo'lmasam sizlarga. Ana. Shunchalik qo'llariga ham yozdiribdi men ism sharifimni. Zvonoklarda ham bor ekan. Ularga telefon qilib yuborgin-da. SMS, zvonok. Ana. Özellikle arıyor. Ha. Zvonoklarida SMS zvonogida keyin soatimizda da bor edimi? Ana. Soatda ham bor ekan. Konsertga kelgan paytim rasmga tushgan ekanman. Ana glavniylarda ham turar ekanman. Shunaqa turk muxlislarim ham bor ekan. Juda ham xursand bo'ldim. Çok memnun oldum. Rahmat Sevinç. Ana rahmat. O'zbekchani ham o'rganib olishibdi. Tişört nerede? Buradan bulabilirsen tişört. Chunki qo'llariga yozdirganlariga qoyil qoldim. Bu zaten bak konserinizde. Konsertga kelgan paytim aka. Bir yil bo'libdi muxlis bo'lganlariga. Ana. Futbolka ham qildiribdilar. Çok memnun oldum. Ben de çok memnun oldum valla. İyi ki de görüştük. Sevinç Maminova Markocu. Sevinç Maminova. Sevinç Maminova dövmesi. Şimdi Sevinç Maminova.